Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kelinglar bir tavakkal qilib, keyin tafakkur qilib ko'ramiz. 2019-yil dekabrdan beri hammani og'zida koronavirus degan virus kasalligi ommalashib ketdi. Koronavirus desa hamma deb taniydi. Nima deb o'ylaysizlar, shu koronavirus degani bormikan yoki yo'qmikan? Tafakkur qilingki, misol uchun men birorta tanishimmi yoki biror qarindoshimmi qarindoshini ham koronavirus bilan kasallanibdi degan so'zini, gapini eshitmadim, ko'zim bilan ko'rmadim. Aksariyat odamlar xuddi shunday, hech kim ko'rmagan. Balki bu bir politikadir yoki biror iqtisodiy o'yindir. Nima deb o'ylaysizlar? Bu mavzuda yana gaplashamiz. Xayr, omon bo'linglar. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring.